Assalamu alaikum muhtaram televizor ko'ruvchilar. Ko'rib atqaninglar Erkin Osiyo radiosi tor televiziyasining haftalik xabarlar programmasi. Mazkur programmamizda mushu bir hafta jarayonida radiomizda Uyg'urlarga doir berilgan bir qism muhim xabarlarimizni eslatib o'tamiz. Men Erkin. Men Gulchehra. 10 ayning 1-kuni dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'urlar o'zlari turishlik davlatlardagi Xitoy elchixonalari oldida Xitoyning davlat bayramiga qarshi namoyish o'tkazdi. Namoyish Amerika, har qaysi Yevropa ellari, Turkiya, Avstraliya qatorliq davlatlarda har xil shaklda o'tkazildi. Qozog'iston va Qirg'izistondagi Uyg'urlarmi yig'ilish qilishdi. Amerika poytaxti Washingtondagi Xitoy elchixonasi oldida o'tkazilgan namoyishga Dunyo Uyg'ur qurultayi raisi Rabiya Qodiri xonim o'zi yetakchilik qildi. Rabiya xonim bayonotida Xitoy tantana bilan tabriklayotgan bu kunning Uyg'urlar uchun bir motam kuni ekanligini bildirdi. Doirlar 5-iyul qirg'inchiligida ziyonkashlikka uchirgan Hiloji oilasiga uy ijara bermaslik haqidagi maxfiy uqtirishni amaldan qoldirgan. Buning bilan necha oydan beri sarsonlikda yurgan mazkur oilaning bir g'imi bo'lsa-mu azaygan. Urumchi doiralari yaqinda tarqatgan mazkur maxfiy uqtirishdan bir nusxani qo'lga tushirgan Hiloji oilasi ziyoratimizni qabul qilib, o'zlarining o'z ziminiga, ona vataniga sig'mayotganligini bildirgan. Muxbirimizning egallashicha, masala axborotga oshkorlangandan keyin Urumchidagi aloqador doirlar masalaga qo'l tiqib, mazkur uqtirishni amaldan qoldirgan. 17 yoshli olim Hiloji 2009-yili 5-iyul qirg'inchiligidan keyin tutib ketilgandan beri izdiraksiz g'oyib bo'lgan edi. Amerikadagi kishilik huquq organi erkinlik sariyi bu yillik dokladida Uyg'ur tor qo'llanuvchilarining huquqi buzg'unchilik uchrayotganligini bildirdi. Erkinlik sariyi payshanba kuni e'lon qilgan 2013-yillik tor erkinlik dokladida 60 necha davlatning 2012-yil apreldan 2013-yil maygacha bo'lgan oraliqdagi tor erkinlik ahvolini inchkilik bilan baholab chiqqan. Erkinlik sariyining dokladida ko'rsatishicha, Xitoy amalliq organlari o'zining keng ko'lamli nazorat qilish iqtidorini ishga solib, torda fikr erkinlik huquqini qo'llangan kishilarni nishonliq jazolab kelgan. Erkinlik sariyi dokladida Xitoy amalliq organlarining bu bir yilda oz deganda 10 necha Tibetlik, 20 Uyg'urni elektronlik vositalar orqali uchur yo'llaganligi sababli qamoqqa hukm qilganligini alohida ta'kidlagan. Xitoy doiralari Uyg'ur biz to'rining yeziq muharriri Farhod Xolmuratni Turkiya safaridan to'sib qolgandan boshqa, uning G'uljidagi oilasini parakanda qilgan. Farhod Xolmuratning bildirishicha, soqchi doiralari 30-sentabr uning G'ulja To'qiztaradagi uyiga berib, oilasidagilar va qo'lim qo'shinlardan uning ahvolini surishti qilgan. Bu uning oiladagilarga bo'libmi, amdila 16 yoshga kirgan singlisiga zo'r ro'y besim elib kelgan. Xitoy soqchilari 28-sentabr Beijingdan İstanbulga qarab uchish oldida turgan Farhod Xolmuratni tutib ketib, 16 soatdan keyin qo'yib etgan va uni kelgusi 6 oy ichida chet elga chiqmaslik haqida ogohlantirgan edi. Doirlar bu yil ichida Uyg'ur biz to'riga ishlagan va ishlaydigan 3 xodimni qo'lga olgan. Bundan bir necha oy ilgari qo'lga ilingan Mutallib Imin izdiraksiz g'oyib bo'lgan edi. Xitoy soqchilari Yunnan o'lkasida 100 nafar Uyg'urni xoneriq vaqasiga chetib tutqun qilgan. Egaliga uchurlarga qaraganda Xitoy doiralari Xotanning xoneriq yesida yuz bergan namoyishdan keyin qechib yurganligini ilgari surilgan 7 nafar Uyg'urni tutish uchun Yunnanga soqchi avatgan. Xitoy soqchilari sentabrning oxirlari Yunnanning Laos bilan chegaralangan Mohan yesida 30 ga yaqin Uyg'urni tutqun qilgan. Yerlik soqchi doiralari hozirgacha tutqun qilinganlarning 100 ga yetadiganligi, bularning ichida xoneriq vaqasiga chetishlik gumondorlarning bor yo'qligini oshkorlashga bo'lmaydiganligini bildirdi. Bu yil 28-iyun Xitoy qurolli soqchilari masjid imomining tutilishiga qarshi namoyish qilgan necha 100 Uyg'urga o'q chiqarib, namoyishni qalliq bostirgan. Xitoy hukumat axborot vositalari bostirishda 15 odam o'lganligi, 50 necha odam yaralanganligini bildirgan edi. Ammo yerlik Uyg'urlar o'lganlar sonining uningdan ko'p ekanligini ilgari surgan. Avstraliyadagi Uyg'urlar 29-sentabr Tunji Sharq Turkistonliklar uyining rasmiy ochilganligini murosimlar bilan kutib oldi. Mazkur uy Adelaide shahridagi Sharq Turkiston Avstraliya jamiyatining o'rinlashtirishi va jamoatning qo'llashi bilan setib olingan. Buning bilan mazkur shaharda Uyg'ur uyi va Uyg'urlarga xos bo'lgan faoliyat markazi bo'lmaslik masalasi hal qilingan. 29-sentabrdagi murosimga yerlik Uyg'urlardan boshqa bir qism parlament a'zolari qatnashgan. Muhtaram televizor ko'ruvchilar, yuqorida Erkin Osiyo radiosi tor televiziyasining haftalik xabarlar programmasini ko'rdinglar. Kelar hafta ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.